En katta düşman o'z ichingdan chiqqan düşman deb bekorga aytishmagan. Va bugun ham ichimizda bo'la turib, sekin asta harakatlar bilan kimgadir unga bunga zarar yetkazib, o'zini manfaatlari yo'lida kimdandir pullarni shirayotganlar ham bor. Ming afsuski ular taraqqiyotning haqiqiy kushandalari deb bekorga ta'kidlanmayapti. O'z maqsad manfaat yo'lida nafs qurboniga aylanayotganlar ming afsuski bor va ana shundaylardan biri hozirgi mavzuyimizda. Farg'ona viloyati Kattakon tanishlarim orqali sizni temir yo'lga ishga olib kirib qo'yaman deb undan 3000 AQSh dollari olmoqchi bo'lgan va chuchvarani xom sanagan. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyatiga ishga kirish istagida jamiyat eshigini taqillatgan odam yo'liga 3000 AQSh dollarlik tuzoq qo'ygan shaxs manzilga begona emas. Vagon kuzatuvchisi bo'lib ishlaydi. O'zimning ehtiyojim uchun kerak edi. Mayli, atirib qo'yaman o'g'li deb gaplashdik. Qayerga olib kirib qo'ymoqchi edingiz? Temir yo'lga, provodnikka kirib qo'yaman dedim. Berilgan va'daga ko'ra ariza muallifi gumonlanuvchiga 3000 AQSh dollari bersa, u yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali fuqaroni vagon kuzatuvchisi vazifasiga ishga joylar ekan. Qanday qilib degan savol jumboq. Ma'lum bo'lgani esa, gumonlanuvchida ishga qabul qilish bilan bog'liq hech qanday vakolat yo'q. Lekin hech kimga uni berib, buni ishga ham kirgizmoqchi emas edim. O'zim ehtiyojim uchun 1-2 ishlatib ish bo'lmay qoldi, uni qaytarib berish maqsadida zarurligi uchun Gumonlanuvchi Qo'qon shahri markazida so'ralgan miqdordagi pullarni olayotganda ushlangan. Ko'pchilik aytadi, biladi, qonunlarda ham bergan ham olgan ham birday jazolanishi kerak deb yozilgan. Endi dinimizda ham pora bergan ham olgan ham birday mana shunday shariat nuqtai nazaridan jazoga tortilishi kerak degan qish mavsumiga tayyorgarlikda yo'l qo'yilgan kamchiliklar. Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida xuddi shu mavzuga e'tibor qaratildi. Kuz qish mavsumida sovuq ertaroq tushdi. Bu degani issiqlik energiyasiga, elektr energiyasiga va tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoj ortgan. Hududlarda elektr energiyasi va tabiiy gaz bilan bog'liq uzilishlarning ko'paygani haqida ma'lumotlar kelib tushyapti. Ayniqsa benzinning narxi oshib ketgani ham odamlarni qaysidir ma'noda noroziligiga sabab bo'ldi dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Menga balandparvoz gaplar va raqamlar kerak emas. Joylardagi rahbarlarning ishlari natijasiga ijtimoiy tarmoqlarda xalqimiz o'zi baho bermoqda degan prezidentimiz. Bundan tashqari uchrashuvda demak mamlakatimizda sutkasiga 20 million kub metr gaz tanqisligi borligi aytib o'tilgan va eksportni qisqartirish evaziga ehtiyojni qondiriladi degan ma'lumotni keltirib o'tilgan va buning natijasida 7-8 million kub tabiiy gaz hududlarga yetkazilar ekan. Gaz tizimi bilan bog'liq muammolar bugun yuziga kelmagani, balki 30 yildan beri bizni qiynab kelayotgani barchamiz xabardor. Lekin buni bahona qilishga hech kimning haqqi yo'q. Xalqimizga gaz kerak. Ularning ko'pchiligi buning uchun to'lovlarni o'z vaqtida halol qilib to'lab kelmoqda dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev va ishonamizki, video selektor yig'ilishidan so'ng belgilab berilgan vazifalar va tanqidlardan so'ng vaziyat o'zgaradi. 2021 yilni aholi vakillari yanvar-fevral oylarini ishonamizki, tabiiy gazni yoqqan holda o'tkazishadi. E'tirof etish kerak bo'lsa, mamlakatimizda kerakli nuqtalarda demak tanqidiy materiallardan so'ng, tanqidiy fikrlardan so'ng ijobiy yechimlarni ham kuzatyapmiz. Masalan, Surxondaryo viloyatidagi maktabni markaziy studiyada demak muxbirimiz tanqidiy material orqali yoritgandi va ana shu maktab hamda sinfxonalarda o'zgarish kuzatildi. 2019 yilning fevral oyida kanalimizga kelib tushgan murojaat bo'yicha Surxondaryo viloyati Denov tumani Namuna mahallasida maktab yo'qligi hamda o'quvchilar Qoraxon mahallasida joylashgan 34 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga qatnab o'qiyotganligi, partalar hamda sinfxonalar yetishmasligi bo'yicha tayyorlangan reportaj markaziy studiya ko'rsatuvi orqali efirga uzatilgandi. Maktab yo'qligi vaqtida o'quvchilarimiz qiynalganda markaziy studiya jurnalistlari kelib bu muammoni ko'rsatuvga olib chiqishganda o'ylagandikki, bu yana navbatdagi ko'rsatuv deb. Lekin mana natijasini ko'rib turibmiz. Bir yillar oldin maktabimizda o'quvchilari qo'shni mahallada, Qoraxon mahallasidagi o'quvchi maktabga qatnab o'qishar edi. Juda katta qiyinchiliklar edi qishda, sovuq kunlarida. Mana yurtboshimiz tashabbuslari bilan bevosita
davlat dasturi, investitsiya dasturi asosida 540 o'rinli ko'rib turgan maktablaringiz zamonaviy maktab qurilishi foydalanish topshirildi. Namuna mahallasida yangidan qurilgan 2020-yilning sentyabr oyida foydalanuvga topshirilgan ushbu 8-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 68 nafar pedagog xodimlar faoliyat yuritishmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematullayev, Markaziy studiya. Ayollar taqdiri har gal hamma uchun qiziq, ularning bosib o'tgan yo'li ham shuningdek. Navbatda biz e'lon qilmoqchi bo'lgan serialda ham xuddi shu ayollardan birining taqdiri haqida gap ketadi. Mening yurtim telekanali buyurtmasiga asosan tasvirga olinayotgan Osiyo seriali yaqin kunlarda Mening yurtim telekanalida efirga uzatiladi va bu yerda umuman olganda farzandlari uchun jinoyatga qo'l urgan ona va hayot mashaqqatlarini boshdan o'tkazayotgan 2 yoshning mahzun muhabbat tarixi haqida gap ketdi. Mavsum oxirigacha yechimi noma'lum jumboqlarga boy sujetlar, qaytar dunyo, muhabbat, xiyonat, oqibat kabi mavzularni qamrab olgan teleserial tomoshabinlar auditoriyasini befarq qoldirmaydi deyapti professional ijodkorlar jamoasi. Albatta, serialda demak professional jamoa ishlayotganligini bizga ma'lum qilishdi va ssenariy muallifi yozuvchi va publitsist Dilfuza Sobirova ekan va eng ahamiyatli ma'lumotlardan biri bu milliy serialimizda demak konfetlardan foydalanmayapmiz degan ma'lumotni serial ijodkorlari aytib o'tishgan. Yana bir ma'lumot, Osiyo teleseriali 4 mavsumdan iborat bo'lishi rejalashtirilgan. Har bir mavsum 60 seriyadan iborat bo'lishini ma'lum qilishdim. Arzon aktyorlar ishlatmaymiz, to'g'risini aytganda. 20 yillik voqealarni jonlantiradigan serialda ana shunday rol ijrochilari ko'rinish beradi. 60 qismdan 4 mavsum davom etadigan film Mening yurtim telekanali buyurtmasi asosida suratga olinmoqda. Film drama, bir oilani qahramonlarimiz to'ydan so'ng farzand bo'lmaganligi uchun qahramon ona borib qishloqdan adashib homilador bo'lib qolgan qizni olib kelishadi, undan so'ng hamma mojaro boshlanadi. Qolganini aytib bersam, hozir intrigasi qolmaydi. Voqealar rivojini to'liq ochishni xohlamagan rejissyor Husan Otaboyevning akasi Hasan Otaboyevga 10 kun ichida olingan 60 ta epizod uchun bitta kamerani o'zi yetarli bo'ldi. Bizga unda 2 ta kamerani keragi yo'qdi. Bitta planni ushlab turibdi. Tiqqitib boshqa planga o'tgandan keyin tomoshabinni miyasi uziladi, o'chadi. Uzulmagan kadrni zretil bitta dixaniyada ko'radi-da baribir. Filmda tomoshabinlarga dardli rollari bilan tanish bo'lgan Shahlo Temirova ham bor. Birinchi qism, ikkinchi epizod, ikkinchi kadr, birinchi dubl. Mana shunaqa dardli rollarni menga ishonishadi. Ko'zimda mayuslik bor ekan. Rolim qanaqaligini, kimlar o'ynayotganligi menga juda ham qiziq. O'qigan paytingizda unaqa tasavvur qila olmaysiz, lekin ishlayotgan paytda qanaqadir o'zingizga yoqmaydigan jihatlar ham bo'lib qoladi. Muhabbat, oqibat, xiyonat va qaytar dunyo kabi mavzularni o'z ichiga qamrab olgan teleserial uchun Osiyo nomi berilgan. Nima uchun Osiyo berilganligi sir hozircha sir. Birinchi mavsum uchun 20 ta aktyor va aktrisa lar tanlab olingan. Tasvirga olish ishlari yana 78 ta obyektda davom etadi. Qo'rqmasdan summa ajratilgan. Men aytolmayman sizlarga qanchaligi, lekin ko'p. Nimaga qo'rqmasdan ham bu ishga qo'l urdik bu serialga? Chunki ssenariyni o'qiganda biz yutqizmasligimizni bilganmiz. Ssenariy real voqealarga asoslanib yozilgan. Serial premyerasi 2021-yilning fevral oyida bo'lib o'tadi. 100% deb aytishim mumkin. Bizda unaqa bir tekin ishlayotgan aktyor yo'q, i konvert aktyorlar yo'q. Hammasi professional aktyorlar. Mamadiyor Muxtorov, Akmal Mansurov, Markaziy studiya.